Assalomu alaykum do'stlar. Allo kayfiyat kanaliga xush kelibsiz. Suv ichida yuradigan kemalar haqida eshitganmiz. To'g'rimi? Ammo men sizga suv ichida yuradigan avtomobillar bor desam, bunga nima deysiz? Keling birgalikda guvohi bo'laylik. Tugmachasini bosganda gidrotsiklga aylanadigan mototsikl. O'zining birinchi turidagi suv ustida kezadigan mashina. Va hech bir narsaga qaramay suv ustida kezadigan avtobus. Xullas, sizni befarq qoldirmaydigan 5 ta amfibiya avtomobillari. Qani ketdik. Sherp. Garchi Sherp o'yinchoq katta yuk mashinasi o'xshashiga qaramay, bolalar uchun bu ulkan yo'lni zabt etuvchiga yaqinlashish qat'iyan man etiladi. Butun yer ustida yuradigan transport vositasi Rus muhandisi Aleksey Gargashyan tomonidan ishlab chiqilgan va darhol dunyo bo'ylab ommaviy axborot vositalari va avtosevarlar e'tiboriga tushdi. Uning diametri 0.5 metrdan ortiq bo'lgan katta past bosimli o'lchash shinalari har qanday qo'pol joylarni bosib o'tishga qodir. Ular avtomatik ravishda yo'nalish xususiyatlariga moslashadi. Sherp deyarli joyida buriladi, ya'ni bir tomonning g'ildiraklarini tormozlaydi va u suv proseduralarini yaxshi ko'radi. Suv shinalar tizmasining ommaviy chiqishi bu texnologiya mo'jizasini soatiga 6 kilometrga tezlantirish. Bu albatta uning qattiq yuzada harakatlanish tezligidan 7 barobar kam. Ammo shunga qaramay, maqtovga loyiqdir. Ishlab chiquvchilar qurbonning suvdan chiqishi qobiliyatini alohida maqtov deb bilishadi. Bayski. Agar siz shamol bilan quruqlikka va suvga minishni yaxshi ko'rsangiz, ehtimol siz har ikkala sirt uchun bitta transport vositasini olish yaxshi bo'ladi deb o'ylagandirsiz. Britaniyaning Gibbs Amphibious kompaniyasi ishbilarmoni Alan Gibson tomonidan shoshilib asos solgan sizning orzuingizni amalga oshiradi. Mana sizning qarshingizda amfibiyalik Baysk mototsikli. Oddiy 2 g'ildirakli skuter va prototipning gibridi juda yoqimli. Ehtimol Agent 007 ham minishga qarshi bo'lmaydi. Amfibiya mototsikl faralari ham yo'l harakati qoidalariga, ham dengiz registriga javob beradi. 2 silindrli dvigatel tufayli Baysk'da quruqlik 55 ot kuchiga ega. U soatiga 130 km/gacha tezlashadi. Bu faqat konsepsiya modelidir, ammo ko'plab xaridorlarga ega bo'lganligi sababli ishlab chiqaruvchilar yaqin kelajakda seriyali ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishdi. Rinspeed Cube. Birinchi marta 1977-yilda James Bondning Meni sevgan ayg'oqchi filmida suv ostida suzayotgan mashina ko'rildi. Biroq bu kino ijodkorlarning xayoliy tasavvurlaridan boshqa narsa emas edi. Supermashinalarning haqiqiy prototipi yaqinda Rinspeed Frank asoschisi va bosh direktori tomonidan ishlab chiqilgan. Lotus Elise hashamatli amfibiya mashinalarning asosi sifatida olingan. Mahalliy ichki yonish dvigateli ekologik toza elektr motoriga almashtirildi. Bundan tashqari, suv ostida harakatlanuvchi 2 ta reaktiv dvigatel vintlar qo'shildi. Tugmasini bosib, siz avtopilotni harakatga keltirib, stulga suyanib, quruqlik va suv ostidagi landshaftlardan bahramand bo'lishingiz mumkin. Mantiqiy savol. Haydovchi va yo'lovchi qanday qilib suv ostida nafas oladi? Diving uskunasi uchun zarur bo'lgan narsalar o'rindiqlar orasida joylashgan. Konsepsiya modelning maksimal cho'kish chuqurligi 10 metr bo'lsa-da, ishlab chiquvchilar yo'lovchilar biror bir narsa bilganda to'siqlarsiz chiqib turishlari uchun salonning ustini ochiq qoldirishga qaror qilishdi. Amfibiya avtobus. Rotterdamda bo'lgan har bir kishi ushbu galandlik go'zal shahar qoldirgan yorqin tasavvurotlari bilan bo'lishishdan xursand bo'ladi va hatto ularning so'zlarini tasdiqlaydigan bir nechta fotosuratlarni namoyish qilish mumkin. Ammo do'stlaringiz bu haqida aytib berishganda, ularning gaplarini rad etishga shoshilmang. Biz ishonamizki, bu avtobus haydovchisi aqldan ozmagan. U shunchaki o'z ishini qiladi.
Splash Towers kompaniyasining sariq avtobusi sizga shaharning eng zo'r diqqatga sazovor joylarini namoyish etadi va sizga hayajonli daqiqalarni boshdan kechirishga imkon beradi. Maas daryosidan osmon chizig'ining ajoyib ko'rinishi Rotterdamning eng muhim me'moriy yodgorliklari ko'rinadi. Amsterdam o'zining chiroyli kanallari bilan mashhur va ko'pincha ular arxitektura diqqatiga sazovor joylarning eng maqbul ko'rinishini beradi. Jeep Amphibia Pantera shubhasiz dunyodagi eng ajoyib sport avtomobillaridan biri hisoblanadi. Amfibiya avtomobili yerga maksimal tezligi soatiga 120 km va suv yuzasida soatiga 70 km tezlik bilan harakat qiladi. CJ8 jipiga moslangan model Honda Acura dvigatelining 3 va 7 litr hajmidagi dvigatelning o'zgartirilgan versiyasi bilan jihozlangan. Pantera osonlikcha qumli tog'larni va yo'lni bosib o'tadi. U ov qilishda va baliq ovlashda va albatta ta'tilda ajralmas yordamchiga aylanadi. Suvda suzaydigan avtomobil har bir ta'tilda dam olishni yaxshi ko'rgan kishilarning orzusi. Model turli xil konfiguratsiyalarga mavjud bo'lib, uning to'liq versiyasi 135 ming dollarga tushadi. Bugungi mavzuyimiz oxiriga yetdi. Albatta obuna bo'lishni unutmang. A'lo kayfiyat har doim siz bilan birga.